sünnetke muvafık koyunu şundayı tarifle bir sengiz ki biz onları ziyada hem kılmasak kem yetirmesek hem deyip soval bir yaptılar Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Amma ba'd Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu Aile kuruşlik masalasi juda ham bugungi kundagi dolzarb mavzulardan hisoblanadi oila qurib yashashlikka nikoh bilan yashashlikka shariatimiz buyurgan hazrati payg'ambarimiz sunnati sunnati an falaysa minni ya'ni nikoh bu mening tutgan yo'limdir baz kim nikohdan yuz o'giraydigan bo'lsa u meni ummatim emas degan yani, ko'rsatmalar bor e, shuning uchun har bir mo'min musulmon mo'mina muslima albatta oila qurib yashashligi e, zaruriy endi mana shu oilani e, tinchligi osoyishtaligi işte, oilani buzilmasligi bu jamiyatni tinchligiga sabab bo'ladigan asosiy omillardan hisoblanadi shuning uchun ota bobolarimiz xudo rahmat qilsin doimo nasihat qkeganlarki nikohini buzmaslik to'g'risida allohni ne'matlariga shukur qilishlik ba'zi bir kamchilik sinovlarga oilada bo'lib turadigan sabr qilishlik xudoni qazoiga rozi bo'lib shu peshonasiga yozgan shu oilasi bilan tinch osoyishta hayot kechirishlikka buyurilganmiz lekin shayton şeytan bor ekan shaytonni eng katta fitnasi bir oilani nikohini buzishlik eng katta bu shaytonni fitnasi deb e'tibor qilinadi shayton o'sha şey katta iblis alayhilani o'zini askarlarini odamlarni o'rtasida fitna fasod qo'zg'atishlik uchun yuborganda ba'zilari men falon yerda qumor tashkil qildim falon yerda palon masiyat ishini tashkil qildim falon yerda ichishlikka nima qildim targ'ib qildim degan nimalarni olib kelganda ularga o'sha shaytonni boshlig'i parvo qilmaydi lekin bir shayton kelib men falon xonadonga kirdim u yerda xudoni zikri bo'lmadi bir salom ham yo'q allohni ismi yoki ham yo'q kirganda men er xotin o'rtasida Ə, bir shunday nizoni paydo qildimki oxiri shu ajrashib erni og'zidan taloq degan labz chiqdi desa e sen juda katta ish qilibsan deb unga yoniga o'tkazib unga bir martabalarni berib nima qiladi degan nia kitoblarimizda zikr qilingan endi nikohni albatta saqlashlik oilani mustahkam bo'lishiga nimalardan bittasi shu oiladagi nikohni e'lon qilishlik to'g'risidagi payg'ambarimiz alayhialotu vassalomnin ko'rsatmalari nikohni e'lon qilib yuboringlar deb aytdilar chunki bu nikoh alloh taoloni o'zini amri farmoni asta'izbillah fanki deb boshidagi mana oyatlarni ko'p nima qilamiz bas nikohlanib yashanglar deb alloh taolo buyurgan hamma payg'ambarlar nikohlanib yashaganlar arbain arbaun mursalin to'rtta narsa nafaqat hazrat payg'ambarimiz balki barcha payg'ambar mursaliylarning sunnatlaridan de, deb shularni qatorida birinchi nikohni zikr qilingan ha? nikoh hamma payg'ambarlarniga om bo'lgan bu sunnat ekan nikohda e'lon qilingan biz andozani namunani hazrati payg'ambarimiz alayhisalotu valo no, olamiz chunki allohni rasulida mo'min musulmonlar uchun go'zal namuna borligini alloh taolo o'zi bayon qilgan <saidur> <gülüyor> ya'ni ollohni <laughs> rasuli hazrat payg'ambari alayhissalotu vassalom payg'ambarimiz nimani olib kelgan bo'lsa shuni ushlanglar deb alloh taoloni o'zi rasuliga itoat qilishligimizni buyurgan rasul alayhissalom sizlarni nimadan qaytargan bo'lsa shundan o'zlaringizni tiyinglar deb aytdilar biz hazrat payg'ambarimiz alayhisalot vassalomning ko'rsatmalariga e'tibor beradigan bo'lsak abdurahmon ibn av roziyallohu anhuni kiyimlaridagi o'sha zafaron izini ko'rib kuyovlar shunaqa qiliboar ekanlar belgini ko'rib abdurahmon bu ko'rinmay qoldingiz deganlarida uylandimi yo rasululloh degan deb aytdilar alo bitta qo'y so'yib bo'lsa ham nikohni e'lon qilib qo'yinglar valima qilib bering deb aytdilar mana shunda mana nikoh nihoyatda ixcham qilib chiroyli qilib bo'lmasa abdurahmonov av roziyallohu anhu juda boy badavlat zotlardan edi yo agar boshqa yori do'stlaringizdan olib bo'lsa ham e, ikkita tuya so'yasiz deganlarda misol uchun bu ummatga ma, mashaqqat bo'lgan bo'lar edi lekin rohmatallil alamin bo'lgan zot mana bitta qo'y so'yib bo'lsa ham valima qilib nikohni e'lon qilib qo'ying deb aytdilar yor do'stlaringizni chaqirib ziyobat berib qo'yinglar dedilar ana o'shaning uchun nikohlangandan keyin bu haz nima ish emas bu nikoh juda ahamiyatli narsa shuning uchun buni yoshlarni o'ziga turmush quradiganlarni o'ziga topshirilmaydi bunga juda ham ko'plar aralashadi boshliqlar ota onalar buni boshqaradi i va anki ayama minkum o'zlaringizdan bo'lgan oilasilarni nikohlab qo'yinglar deb ota onalarni zimmasiga agar ular bo'lmasa katta akalar amakilar va hokazo voliylar oilani boshliqlari qavm qarindoshlarni kattalari mahalla ko'ydagi oilasilarni ham mahalla ko'y kattalar nima qilib maslahat qilib ularni uylab qo'yishlik uzatib qo'yishlik to'g'risida alloh taoloni ko'rsatmasi bor shuning uchun bunga juda ham jiddiy e'tibor beriladi ko'pchilik aralashadi o'sha nikohlanguvchilarni o'rtoqlariga tushiladi dalolat qilinadi ana undan keyin sovchilar boradi ana ular kelishib biz quda bo'lsak bo'lar ekan degan vaqtida ana undan keyin yoshlarni nikohlanuvchilarni bir birlarini ko'rishga ham shariatimiz ruxsat bergan payg'ambarimiz alayhialo vassalom mana ansoriylar ayollarga uylanmoqchi bo'lsalaringiz ularga yaxshi qarab olnglar degan nimalar ko'rsatmalarni bilamiz eshitganmiz mana ulamolarimizdan o'shanig uchun bularni' hattoki mana davlat solihlarini tekshiryapti mana haj umra ibodatlariga ham bir qator hamma tomonni tekshirib sog'ligini tekshirib yigirma kun o'n besh kunlik ibodatga mana shunday e'tibor berilyapti bu hayot mamot masalasida albatta ham kelin ham kuyov ikkov ham soppa sog' bo'lishligi kerak mabodo bir bemorligi bo'lsa ana u davolanmasin degan bu nikohni to'xtatib qo'yadigan narsa emas davolanib tayyor bo'lishi kerak o'zini vazifasini bajarish kerak oldingi vaqtlarda mana bilmay qizimizni berib qo'yibmiz bu ruhiy kasali bor ekan uh, yoki bo'lmasa yeah, bilmay nima qilgan ekanmiz ichida bir bemorligi og'ir kasalligi bor ekan deb o'rtada oilalar barbod bo'lib qo'lganligin hattoki surishtirilgan vaqtida o'sha kuyovni surishtirilganda yoki kelinni surishtirilgan vaqtida meni qo'shnim bu yo qarindoshim uh, buni yomonlab qo'ysam endi bo'lmaydi uh, demasdan uni ochiq oydin qanaqa nimasi bo'lsa aytishimiz kerak hazrat payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomdan mana so'rab ba'zilari menga palonchidan sovchi kelyapti deganda e uni yelkasida tayog'i bor deb uni o'ta g'ashi tez g'azabli ekanligini bayon qildilar mana shunga o'xshagan bu narkoman bu bu alkash bu bu qumorvoz bu deb uni aytib qo'ymaydigan bo'lsak bir mo'min musulmonni qizi umrbod bir jabr zulmda hayot kechirishligi yoki bo'lmasa bu qizni xulqi yaxshi emas bu o'ta ochiq sochib behayo yuradi bu ota onasiga ham itoat qilmaydi bu degan nimalarni aytib qo'ymaydigan bo'lsak bir mo'min musulmon umrbod bir mana shunday xulq past ayolga ro'para bo'lib qolishligi davomida nikohlar buzilib ketish holatlari mana jamiyatda kuzatilyapti mana endi biz endi buni kengroq nimada qilyapmiz asosiy maqsadimiz maqsadimizsu nikohlar mustahkam bo'lsin oilalar buzilmasin bugungi kundagi asosiy tashvish bo'lib turibdi shu oilalarni buzilishi ko'payganligi hattoki bir achinarli holatlarni ham guvoh bo'lyapmiz buni ibrat uchun aytib qo'yishimiz kerak mana bir yigit savol beryaptiki kecha o'rtoqlarimiz bilan bir davrada suhbat qilib o'tirgan edik toomni tepasida bir sherigimiz o'rtog'imiz 'usul to'g'risida gap ketganda g'usulda o'sha badanni yarmini yuvib qo'ysa bo'laveradi degan gapni gapiryapti qolganlar hech kim indamadi shu to'g'rimi degan mana oddiy bir g'usul nimasini ham yoshlarimizni bilmasligi aniq kimda ayb bu ota onada alloh taolo ota onasini o'sha o'sha nimasini do'zax o'tidan qutqarishlik nimasini alloh taolo buyurgan edi qur'oni karimda mana endi g'usulni bilmadi g'usulni bilmagandan keyin u ayoliga qanday ta'lim beradiki shu ayolini shar'iy masalalarda bilmagan narsalarni eri albatta o'rgatib bildirib qo'yish kerak bilmasa mana bilguvchilardan borib so'rab buni aniqlash kerak degan mana nimalar bor endi <coughs> nikoh to'ylarini mana biz yuqorida aytib o'tib ketdik bitta qo'y so'yib bo'lsa ham nikohni e'lon qilib qo'yinglar degan endi bugungi kunda ommaviy madaniyat deb mana nima de. qilinyapti bu juda singib ketganligini guvohi bo'lib turibmiz hattoki mana kelinlarni juda ham ochiq sochiq holatlarda bizni o'zimizni milliy qadriyatlarimizga to'g'ri kelmaydigan dinimizga aslo umuman to'g'ri kelmaydi hattoki millatimizi nimaga ham sha'niga ham durust bo'lmagan hamma tomoni ochiq sochiq mana bu xristianlarni nimalarga olib boradigan kiyib boradigan cherkovga kiyib boradigan kiyimlarni kiyishlik hali ham davom etyaptiganini guvohi bo'lyapmiz hattoki ba'zilar o'sha suratga olya tirgan musavvirlar tomonidan kelin kuyovlarga spirtli ichimliklar ichganligini o'shani suratga olingani ham msolh xabari kelyapti e, bu narsa e, e, bu narsa o'sha yoshlarni beparvoligidan ota onasini bunga e'tibor bermaganligidan bu ertadan keyin ulardan tug'iladigan farzand mana shu o'sha haromni ta'sirida agar nima bo'ladigan bo'lsa yo nogiron bo'ladi yo esi past bo'ladi chunki harom bilan harom qon orqali ana ular vujudga kelishiga juda katta xavflar bor boredi yoki bo'lmasa mana biz um, ko'p aytyapmiz mana tirnoqlarini laklarga bo'yab olishlik sochlarini mana unga masalan suvni o'tkazmaydi deb mana diniy idora nimasidan fatvo berilgana hozir xitoydagi mana sun'iy chiqab turgan boyoqlar bu suvni o'tkazmaydi bu tirnog'iga nima qo har bir badandagi tuk tutagida janobat bor ya'ni g'usul vojib bo'lganda ana osha yerga suv tiyish kerak alloh taolo muborak kalomida va astag'zbilla agar sizlar junub bo'lsalaringiz obdan poklaninglar boshdan oyoq deb buyruq qo'ygan bo'lsa lekin suv tegmaydigan joylar qancha qolyapti buni orqasida kasalliklar kelib chiqyapti nopohliklar kelib chiqyapti shayton darrov yuqorida aytgandek oilani buzishlik nimalarini solib qo'yyapti vasvasalarni to'ylarimizni shariatimiz ko'rsatmasiga muvofiq agar o'tkazadigan bo'lsak juda ham tartib bilan bo'ladi odob bilan bo'ladi bu yerda urush janjal degan narsa bo'lmaydi ortiqcha isrobgarchilik bo'lmaydi bir yangi kelin uni mana chillalik deb qo'yamiz o'zimizni mana nimamizga oladigan bo'lsak bu chillali bu kelin chillalik buni ehtiyot qilgin begona ko'zlarini nazarlari qolmasin degani bo'ladi o'shaning uchun kelinlar juda ham ehtiyot qilib o'sha ro'mollarni o'rab birovga ko'rinmasdan nima qilardi oldingi vaqtlarda mana bu nimalarni ham e'tibor berishimiz kerak chunki bu haqqun ya'ni ko'zni tegishligi haqdagan yani, qancha odam yerda qarab turibdi hammasi yaxshilik bilan qaraydi deb o'ylaysizmi bir yomon nazar bilan qaraydiganlar ana nazarlarni qolaydigan bo'lsa davomida keyin yana boshqa ishkarliklar kelib chiqyapti mushkulotlar kelib chiqyapti keyin biz ular kelganda kelin kuyovlarga shunaqa qilgan yani, bo'lsalaringiz kerakda desak ha shunaqa qilguvdik deb o'zlarini nimalariga iqror bo'lyapti lekin ancha boshlarga tashvish tushib qolgan holatlar ham mana kuzatilyapti buni ko'pchilik biladi buni yashirishni hojati yoq Iı, abri, ıı, bana, anet, ıı, pürpüs, ıı, bu mana o'sha ommaviy madaniyat nimanlardan mana ommaviy axborot vositalaridan ko'rib turibmiz orqasiga mana kelin o'rtoqlar gul otishligi umuman shariatda bu narsa yo'q dinimizni ko'rsat o'ta bu hayosiz narsa ya'ni meni ham baxtim ochilib ketadi shuni ushlasam deyapti kana <laughs> barda yo'qu lekin ba'zi joylarda mana buni kuzatilganligini rasmga olib ko'rinyapti kelingki ularni hammaga tomosha bo'lib o'rtada bir haligi tansa tushishligi mana holatlari umuman bizda unaqa narsalar yo'q odob bilan o'sha nikohni e'lon qilishlik bor akalar boradi mana qudalar boradi ikkala xonadonda ham to'y bo'lyapti bu to'yni kuyov qilib beradi o'zi aslida chunki bu bir mo'min musulmonni qizini unga umrbod shuni xizmatini qilib yashaydi degan narsa bu kuyov bola uchun <imitation> obro' e'tibor sharaf hisoblanadi shuning uchun biza to'y berdi deydi kelin tomonga qo'ldan kelganicha qo'y guruch oziq ovqat ehsonlar qilinadi e, bu mahrdan deb sanalmaydi undan tashqari mahr haqlarini belgilanadi e, kuyov tomondan to'y e'lon qilinadi mahalla mahallako'y qavmu qarindoshlarga chiroyli qilib ixcham qilib ortiqcha isrobgarchilikka yo'l qo'yilmaydi e, undan tashqari mana kelin tomonda ham mana o'sha şey, kuyov tomon kuyov bola qilgan yani, ehsonlar bilan nima qilinadi uyni jihozlari bo'lsin boshqalari bo'lsin kuyov bola albatta o'zi qo'ldan kelganicha buni nima qilish kerak kam bo'lsa sekin sekin uni to'ldiraveradi buni hammasini mukammal qilib qo'ysin degan nima yo'q erni zimmasiga mana muxtasar rikoya kitobimizda keltiriladierni zimmasiga ayolni nafaqasi <coughs> kiyim kechagi ki kiyim boshi va maskan turadigan joyi bilan ta'minlashlik maskan degandan keyin o'sha ichidagi jihozlar ham albatta kuyov bolani zimmasiga bo'ladi nikohni e'lon qo'yishlikka nima qilingan hazrat payg'ambarimiz qizlari fotimai zahror roziyallohu anhoni mana uzatganlarida ali to'y qilib bergin seni uyingga kelin keldi degan mana kuyov bola qilib berish lozim bo'ladi keyin haligi aytgan mana yuqorida hammamiz buni bilib turibmiz nima qilib oldingi vaqtlarda Na, bu narsa yo'q edi ommaviy madaniyat nimalarni umuman bu to'ylarimizdan iloji boricha chiqarib yuborish kerak yana ana yuqorida aytganimizdek ota onalar farzandlariga tahorat qilishlik g'usur qilishlik uni qanaqa farzva o'rganmasa haligi aytgandek beldan pastini yuvib qo'yadi desa keyin juda katta uyat bu nihoyatda bizni millatimiz sha'niga to'g'ri kelmaydigan holatlar nikohlarni buzilib qolishligi undan tashqari bu nikohni nimaligini qadriga yetmasdan arzimagan narsalarga og'zini to'ldirib nikohni buzib qo'yadigan labzlani gapirib qo'yib yana o'shani yana yashirib yashab ketayotganligi buni oqibatida farzandlar nogiron bo'lib tug'ilayotganlari buni guvohi bo'lib turibmiz buni bulardan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak shariatimiz ko'rsatmasiga muvofiq amal qilganimizda bunga savob olamiz ana bundan keyin buni tinch xotirjamligini kafolatini berilgan inshaalloh unaqa Hmm. bizni millatimizga dinimizga to'g'ri kelmaydigan amallardan o'zimizni saqlashimiz kerak